Qur'oni Karimga ko'ra Muhammad alayhissalomdan keyin ham payg'ambar kelishiga ishora qiluvchi 3 dalil. Buning uchun Qur'oni Karim matniga murojaat qilamiz. Siz ushbu oyatlarni o'zingizda mavjud bo'lgan Qur'on nusxasidan topishingiz mumkin. Birinchi dalil aslida bir necha oyatdan iborat bo'lib, bu Qur'onning Fotiha surasi 5-6, 7-chi oyatlaridan boshlanadi. Oyatda aytiladiki, bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgin, o'zing ne'mat berganlarning yo'liga. Alloh ne'mat berganlar kimlar? Alloh taolo buni 4-chi Niso surasining 69-chi oyatida bayon qilgan. Oyatda shunday deyiladi: Kim Allohga va Rasuliga itoat qilsa, bas ana o'shalar Alloh ne'mat bergan nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bilan birgadirlar va ularning rafiqlari qanday ham yaxshi. Shunday qilib Alloh aytadiki, agar Alloh ne'mat bergan zotlardan bo'lishni istasangiz, Allohga va payg'ambariga itoat etishingiz kerak va u ne'mat bergan zotlardan biri payg'ambarlar hisoblanadi va bu oyat Alloh yana payg'ambar yuborishiga ishora qiladi. Muhammad alayhissalomdan keyin yana payg'ambar nozil bo'lishiga ikkinchi dalil. A'rof surasi 35-chi oyatga murojaat qilamiz. Unda aytiladiki: Ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Ey odam bolalari, agar sizlarga o'zingizdan bo'lgan payg'ambarlar kelib, bu yerda Alloh taolo hozirgi va kelasi zamon uchun ishlatiladigan ya'tiyannakum so'zini ishlatib, kelajakda, ya'ni Muhammad alayhissalomdan keyin payg'ambar kelishiga ishora qilyapti. Va nihoyat Muhammad alayhissalomdan keyin ham payg'ambar kelishiga ishora qiluvchi 3-chi dalil. Buning uchun Haj surasi 75-chi oyatga murojaat qilamiz. Alloh nima deydi? Alloh aytadiki: Allohu yastafi minal malaikati rusulan va minan nas. Alloh farishtalardan va odamlardan payg'ambarlar tanlar. Bu yerda ham Alloh taolo hozirgi va kelasi zamon uchun qo'llanadigan yastafi so'zini ishlatgan. Va ushbu oyat ham Muhammad alayhissalomdan keyin yana payg'ambar kelishi mumkinligiga yorqin dalildir. Bular Qur'oni Karim bo'yicha Muhammad alayhissalomdan keyin yana payg'ambar kelishiga ishora qiluvchi 3 dalil edi.